Barchaga xayrli kech. Yaxshimisiz sizlar bolalar? Mana Sirdaryoga jo'natgan xayriya karvonimiz ham yo'lga chiqdi. Bu ikkita furadan iborat bo'ldi. Bu juda katta. Anaqa xayriya degani. Hozir endi xayriyani tugatdik-da, hozir endi uyga qaytyapmiz. Ishonsanglar, iftorlik qilmasdan ishladi bo'ldi. Og'zini suv bilan ochib oldi. Men rahmat hammalariga. Ehson nob kelganlarga ham rahmat. Hokimiyatga ham rahmat. Ancha qulayliklar qilib berishdi. Ichki ishlar xodimlariga ham rahmat. Ko'chadan, rayondan bolalar kelsa, shunaqa ehsonga desa quyib yuborishibdi. Men rahmat hammalariga. Lekin zo'r bo'ldi. Namanganni obro'si uchun ham juda zo'r bo'ldi. Ayniqsa men o'zim kutmagandim-da, to'g'risi. Bunchalik ikkita furaga joy bo'ladi deb kutmagandim. Oddiy Isuzuga bo'lsa ham qanna qilib jo'natib yuboramiz deb turgandim. Lekin ikkita furaga bo'ldi. O'zimiz ham bolla ham haqiqiy ishlagisi kelib, xursand ichidan ishladi. İftorlik qilmasdan. İftorlikni ham qildi, yolg'on bo'lmasin. 8 dan keyin iftorlik qildi. 8 yarim ungacha ishladi. Astodil hammas. Xabarlariga rahmat aytmoqchiman. Xudo xolasa shunaqa do'st, shunaqa og'ir paytda bilinadi-da. U ham, ular ham biz yaqinimiz, ham yurtimiz. Ko'rdingiz, juda katta musibatlar bu 2020-yil juda og'ir keldi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ana virus ham yengamiz, hammasini yengamiz xudo xolasa. Musofirdagilar ham eson-omon uylariga qaytib olishadi. Ayniqsa mana virus karantin paytida shuncha narsa keladi deb o'ylamaganmiz-da. Qoyil lekin. O'zim ham masalan ichimda xursand bo'ldim, ishladim. Eng qizig'i hamma rozi o'zida u yerda. Ishchilar ham, gruzchi mana yuklarni bu yoqqa qiladiganlar ham hamma rozi ishladi lekin. Katta rahmat hammalariga. Agar shu ifrimiz ko'rib turgan bo'lsa ham katta rahmat aytamiz. Tanjonlar sog' bo'lsa. Borlariga shukr. Hammasi o'tib ketadi. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik promoyferlarda qo'llab turganingiz uchun kattakon rahmat aytaman hammalariga. Charchadim, lekin charchoq ham bilinmayapti-da, to'g'risi. Shunaqa savobli ish qilganimizdan. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat aka, hammamizdan rozi bo'lsin. Endi sekin mana uyga qaytyapmiz. Furalarni hozir jo'natib yubordik. Bu yoqdan ham video qilib yuborishadigan bo'ldi. Bu videoni to'lig'ini YouTube'dagi Namanganliklar UZ kanalidan ko'rishingiz mumkin. Shu kanalimizga joylaymiz to'lig'ini. Mayli sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa hammamiz birgalikda yengamiz hammasini.